Xotin oylikni oldik. Endi bir oy maza qilib yashaymiz. Voy, oylik olganingiz juda ham yaxshi bo'pti-da. Uyda как раз sabzi, piyoz, guruch, go'sht yo'q edi. Mana pul bor, nima ham bor? Ha, aytgancha, keyin kichkin o'g'lingizni bog'cha pulini to'lash kerak ekan. Ha, bo'ldi, to'laymiz. Bu mikrovalnovka ham kuyganmi, ishlamayapti? Nima balo, jemitmisizlar? Mikrovalnovka yaqinda oldik-ku. Ha, aytgancha, 24-da amakimlar o'g'il uylayotgan ekan. Men sarpamga shifon olib kelgan, shifon borishimiz kerak. Amakingda o'g'li har yili uylanama. Gerbishini olib borsang bo'lmaymi? Voy, gerbishin? To'yda kameralar nimaga aytiladi? Kim nima olib kelganini ko'rish uchun uyat bo'ladi. Keyin har yili uylanmayapti. 5-chi o'g'limga. 5-chi o'g'il? Amakni ham bola tug'dirishdan boshqa ish qilmagan ekanda. Keyin bitta chopon olishimiz kerak. Kelinga chopon ham beryapsizlarmi? Yo'q, amakim yubileysini qo'shayotgan ekan. Amakingni ham yubileysini ham. Eshitgan bo'lsangiz, akam 5 yil deganda farzandli bo'ldi. Nimadir olib borishimiz kerak. Pulim bo'lmasa bitimni olib beraman. Mana shu ayollarga tushunmayman. 1 million pul bo'lsa, bir kunda ishlatib yuborasizlar. Qolmadi pul, qolmadi, yo'q. Voy, olib bormasang bo'lmaydi. Mana bu kostyum shimiz, yangi-da. Nima? Rahmat, dadajonsi. Hamma narsa bo'ldi. Faqat shu ertaga bitta singlim tug'ilgan kuni. Shunga nima borsa ekan? Nima bari? Qizil bantikcha o'rab meni obor, birato'la men ham qutilay. Voy, siz hech kimga berib qo'ymayman. Qatiyabi, yaxshi ko'rarkansan-u. Voy, yo'q, unga emas. Siz birovga berib yuborsam, keyingi oy rasxodlarini kim qiladi? O'ynanib keting.